bolaligimdan yonimda bo'lgan suyanchim, yiqilsam qo'limdan tutgan mehribon kim? Dardlarimni aytmasam ham sezgan insonim, bu dunyoda eng yaqinim qadrdon akam. Qorong'uda yo'lim bo'lib chiroq yoqqansiz, adashganimda to'g'ri yo'lni ko'rsatgansiz. Bir tabassumim uchun ming tashvish yutib, baxtim uchun qancha mehnat qilgansiz. Akam, akam, mehribon akam, yelkamdagi tog'udek suyanch bo'lgansiz. Akam, akam, saxovatli akam, qalbimdagi eng buyuk faxr bo'lgansiz. Bersalar ham almashmasman, sizdek inson topilmas hech qayerlardan. Borligingizning o'zi katta boylikdir, sizni bergan yaratganga shukrlar aytaman. Qo'lingiz ochiqdir, qalbingiz ham kengdir, yaxshilik qilish siz uchun odatdir. Bir insonning ko'ngling olish kerak bo'lsa, sizdan ortiq saxiy topish mushkuldir. Ba'zan otamdek bo'lib nasihat berdingiz, ba'zan do'stim bo'lib dardimni tingladingiz. Men kuchsiz bo'lgan paytlarimda hamisha qo'rqma, yoningdaman deb dalda berdingiz. Yillar o'tar, umr o'tar, vaqt ham shoshadi, lekin aka mehri hech qachon eskirmaydi. Hayotimning eng yorug' sahifalarida mehribon akamning nomi yashaydi. Baxtim mening, siz bor ekansiz, ko'nglim to'qdir. Umringiz uzun, qadamingiz qutlug' bo'lsin. Siz mening hayotimdagi eng buyuk